savol. 2004 yil bir savol bergan edim. Mening asosiy kasbim bank hisob raqamidagi naqdsiz 100 so'mni 85 so'mga sotib olib, 90 so'm naqd pulga sotaman. Shu ishim shariatga to'g'ri keladimi? O'sha 2004 yilda ham yo'q deganman, yana ham yo'q deyman, yana so'rasangiz yana yo'q deyman. Savol bu başka bir savol. Men yo'q desam, domladan so'raydilar, bu kishi hal deb qolarmikan deb. Shu, gap shu, haqiqatdan. Haqiqatdan, chunki qilib turgan ishini yo'q deyapti-da. Nimaga yo'q deydi? Bu domla bilmaydi ekan deydi, buni sizdan kichikroqdan so'ray, bunisi xo'p deydi. Unaqa emas, birodarlar. Bir jinsdagi pulni bir-biriga sotganda barobar bo'lish kerak. Biri oz, biri ko'p bo'lishi mumkin emas, mutlaqo. Bu shariatdan hukm. Uni takror-takror so'raganman, o'zgarib qolmaydi. Turadi shu bo'yicha.